Müslüman adam egoist bo'ladimi degan bir masalani ko'rganmiz esingizda bo'lsa. Egoist kim? Faqat o'zini. Musulmon odam egoist bo'ladimi? Rasul egoist bo'ladi-da. O'zi egoistlik yomon sifat. Xudbin. Faqat o'zini o'ylaydi. Faqat o'zini. Musulmon odam nima qilsa o'zini o'ylab qiladi. Ihson qilayotganda u kambag'alni o'ylab qilayotgani yo'q u. Kim o'ylab qilyapti? O'zini o'ylab qilyapti. Zakot berayotganda kim o'ylayapti? Ko'zini faqishdan, tilini faqishdan to'sayotganda kim o'ylayapti u? Reventa qilayotganda kim o'ylayapti? Ha? Svetoforda qizilga to'xtayotganda kim o'ylayapti u? Biz-chi o'zi to'lqim egaysanmasmiz o'zi? Biz o'zimiz haqimizni ham g'am qila olmaymiz o'zi. Boshqalar haqida